Anime anibro.uz sayti uchun o'zbek tiliga o'girildi. Biz buni juda uzoq kutgan edik. Ha, to'g'ri. Sen juda ham xotirjam ko'rinasan. Dadang senga qaysi sinf beriladi deb shunchalik asabiylashdiki, tuni bilan hattoki uxlolmay chiqdi. Meni uchun hatto o'zimni o'sha kunimdan ham ko'proq asabiylashyapman. Ariel men so'rashim mumkin bo'lgan eng yaxshi uka. Men unga eng ajoyib sinf berilishini his qilyapman. Bu uni ayollar orasida mashhur bo'lishini anglatadi. Ariel qiz do'st uchun juda yosh. Rostdanmi? Men uni yoshida bo'lganimda menda bir to'da qizlar bor edi. Ular xayol qilishni boshlaganda hech qachon to'xtamaydi. Demak, sinfmi? Sinflar bu dunyoda ma'buda bizga baraka beradigan narsadir. 10 yoshga to'lgandan so'ng baraka marosimida ma'budadan sinf beriladi. Shundan so'ng ular o'z sinflariga mos keladigan ko'nikmalarga ega bo'lishadi. Endi esa baraka marosimini boshlaganimiz ma'qul. Iltimos, o'ng tomondan navbatma-navbat keling. Xo'p bo'ladi. Olovlar va temirning hidi. Bolg'a. Sen ham buni ko'rayapsanmi? Ha, Sen temirchisan. Qoyil. Men sizni izingizdan bora olaman, ota. Endi esa navbatdagi. Seni nasling sinfingga kuchli ta'sir qiladi. Shunday ekan, sen albatta juda yaxshisini olasan. Keyingisi. Bu men. Omad tilaymiz. Mana u Leoning o'g'li. Bu oilani unutish qiyin. Ikkita ilg'or sinf o'zaro bog'langan axir. Qilich Malika Fara va sehrgar Leon Va ularning o'g'li aniq. Endi esa ko'zlaringni yum. Ma'buda bizga seni sinfing haqida vahiylarni beradi. Lekin men hech narsa ko'rmayapman. Hech qanday javob yo'q, lekin bo'lishi kerak. Yo'q, aslida bitta tushuntirish bor. Sen sinfsizsan. Sinfsizmi? Nahotki bu yolg'on bo'lishi kerak? リインカネーションリインカネーション新しい翼で空っぽだったこの手に握りしめたたった一つ夢があるから長い夜の高い壁も越えられる光だけ見つめて空が雲咲くように種が土割るように先のの翼は脱ぎ捨ててリインカネーションリインカネーション自分を信じて輝く目が鼓動がこの夢を走らせる情熱リインカネーションリインカネーション愛を勇気にして心に翼をつけて今羽ばたけまっすぐにまっすぐに行こう決めた未来へ。 Telegramdagi Anibro kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Hammasi joyida, Ariel. Onang va dadang nafaqaga chiqqandan keyin ham ishlaydi. Shuning uchun o'zingni ishga kirishga majburlashing shart emas. Ha, to'g'ri. O'lish haqida o'ylash uchun hech qanday sabab yo'q, to'g'rimi? Men o'zimni o'ldirib, biror narsa qilmoqchi emasman. Ariel, jahling chiqmasin. Lekin qanchalik itoatsiz bo'lsang ham, opang doim sen bilan bo'ladi. Nima, siz hammi? Nima bo'lganda ham men umuman tushkunlikka tushmaganman. Rostdanmi? Men kichkinaligimdan onam bilan birga qilichbozlikni o'rganganman. Albatta, agar men qilichbozlik sinfini olib, qilich mahoratidan foydalanganimda kuchli bo'lish oson bo'lar edi. Ammo sinfsiz ham men bu amaliyotlar tufayli qilichni qanday tutishni yaxshi bilaman. Garchi onam juda kuchli bo'lgani uchun men u bilan birgalikda umuman mashq qila olmaganman. Ariel, qayerga ketding? Qattiq mehnat qilish muhim. Shunday ekan, sinfim yoki mahoratim bo'lmasa ham tushkunlikka tushmayman. Ariel, shunday yoshingda ham juda aqllisan. Bu bola buyuklikka erishadi. Men seni eng zo'r ekanligingni bilardim. Ariel kelajakda katta nom qozonadi. Ha, u eng nufuzli ishda ishlaydi. Men amaliyot maydoniga ketyapman. Qobiliyat juda ajoyib. Meni tanam o'z-o'zidan harakat qilayotganga o'xshaydi. Buni ol. Nima? Sen axir o'sha sinfsiz bolasan. Bu yerda nima qilyapsan? Men ham hamma kabi mashg'ulot o'tkazish uchun keldim. Nima? Bilasanmi, biz qilichbozmiz. Bizga amaliyot umuman kerak emas. Biz bu yerga shunchaki mahoratimizni tekshirish uchun keldik. Mana, tomosha qil. Qani kel. Ha. Qilichbozlar o'rganadigan birinchi mahorat asosiy qilichbozlikdir. Faqatgina buni o'zi ularni juda qobiliyatli jangchilarga aylantiradi. Hoy, men bilan qilich urishtirasizlarmi? Nima? Sinfsiz qilichbozga qarshimas, senda imkoniyat ham yo'q. Menimcha esa men qarshi tura olaman. O'zingni zo'r deb o'ylaysanmi? Mayli, kel, qilich urishtiramiz. Sen sinfsiz bo'lsang ham senda ilohiy himoya bor, to'g'rimi? Ha, hammasi yaxshi bo'ladi. Ilohiy himoya ma'budadan olinadigan yana bir ne'matdir. Sinflardan farqli o'laroq har bir kishi bu barakani tug'ilishdayoq oladi. Himoya tanani himoya qiladigan va zararni o'zlashtiradigan shaffof tarmoqqa o'xshaydi. Biroq juda ko'p zarbalar uni tugatishi mumkin va doimo ma'lum miqdorda og'riqni his qilasiz. Demak, seni qattiq ursam ham sen o'lmaysan. Ha, o'zing ham bunga tayyor tur. Meni masxara qilma, sen so'tak sinfsiz. Qo'y, tezroq uni adabini bersang-chi. Men harakat qilyapman, lekin bu yaramas. Qanday muammo? Hoy, kel bir unga ko'rsatib qo'yamiz. Ha, yaxshi. Menga qiyinchilik yoqadi. Meni mahorat darajamga yaqin odamlar bo'lsa, yaxshi amaliyot bo'lardi. Hoy, ko'zingga qaramaysanmi? Uzr so'rayman. Ko'nikmalar, boshqa qobiliyatlar, masalan, to'da taktikalarini oshirishga yordam bermaydimi? U holda bu ikkalasi yetarli darajada yaxshi bo'lmasligi mumkin. Hoy, u kelyapti. Nima? U qayerga yo'qoldi? Men seni maydalayman, yaramas. Jen ursin. Ha, men g'alaba qozondim. Bu hisobga olinmaydi. E'tiborimiz chalg'ishini kutgan eding. Yaramas qo'rqoq. Ha, u haq, sen g'olib bo'la olmaysan. Unda yana jang qilasizlarmi? Albatta. Bas qilganingiz ma'qul. Haqiqiy jang maydonida shunday ming'irlasangiz, dushmanga buni farqi bor deb o'ylaysizmi? Haqiqiy qilichboz bundan boshqacha bo'ladi. Sendan kim so'radi? Bor yo'qol. Hoy, jim bo'l, bu qizil boshli qilichboz. Sen qilich malikasi Farani o'g'limisan? Ha, to'g'ri. Buni bilgandim. Sen undan qandaydir tug'ma iste'dodni meros qilib olgan bo'lsang kerak. Ammo bu ikkalasi shunchaki so'taklar. Ular ustidan qozongan g'alabang hech narsa emas. Yaxshisi men bilan jang qil. Haqiqiy qilichbozni qo'ldan nima kelishini sen sinfsizga o'rgataman. Men buni bilgan edim. Bu qizil soch qo'riqchilar boshlig'i bilan bog'liq. Nima, rostdanmi? Ha, bu to'g'ri. Kapitan Evans mening otam. Evansmi? Ha. Bu odam vaqti-vaqti bilan kelib, iblislarni ovlashda onamdan yordam so'raydi. Lekin ular nimagadir umuman bir-biriga o'xshamaydi. Bu bola ulg'ayganda unga o'xshagan qo'pol chol bo'lib qoladimi? Mening otam ajoyib odam. U nafaqat qilich ustasi, balki ko'pchilik hurmat qiladigan hal qiluvchi yetakchi va baribir seni onang har doim qishloqdagi birinchi raqamli qilichboz hisoblanadi. Bu nimasi? Men buni hech qachon hazm qila olmayman. Ha, tushunarli. Xullas, onamga qiladigan jahlingni menga ko'rsatmoqchimisan? Ovozingni o'chir, qolaversa sen eng zo'r ekanligiga qo'shilasan, to'g'rimi? Ha, albatta. U qishloqdagi eng kuchli qilichboz ekanligi aniq. Bolalar ota-onalarining iste'dodini meros qilib oladi. Shuning uchun men seni mag'lub etaman va mening oilam senikidan kuchli ekanligini isbotlayman. Darvoqe, qilichboz bo'lganimga bir yil bo'ldi, lekin men hech qachon katta nafsni mashg'ulotlarimga xalaqit berishga yo'l qo'ymaganman. Men qilich ushlashni otamdan o'rganganman va allaqachon o'rta darajaga erishganman. Demak, sen meni mag'lub eta olmaysan. Men otangni hurmat qilishingni va qilichboz sifatida katta kuch sarflaganingni yaxshi tushunaman. Ammo meni ham onam menga qilichni qanday ishlatishni o'rgatgan. Meni yutkazish niyatim yo'q. Unday bo'lsa, kel jang qilamiz. Qoyil maqom, xuddi chaqmoq chiqayotganga o'xshaydi. Bu yigit chindan ham sinfsizmi? U o'rtacha ko'nikmalarga ega bo'lgan odam bilan jang qilyapti. O'sha ikkalasidan ancha kuchli ekanligi aniq. Lekin baribir. U g'azabi tufayli zarbalarni beparvo beryapti. Agar men bundan foydalana olsam. Qo'lga tushding. Juft qilich zarbasi. Sen juda yaqin masofada uni sezishga muvaffaq bo'lding, lekin men zarbam tegdi. Bu yana nimasi? Qanday qilib bir vaqtni o'zida ikkita zarba berding? Bu hujum mahorati. Juft qilish zarbasi bu bir tebranishda ikkita zarbani bo'shatish usuli. Senga o'xshagan sinfsiz odam undan o'zini himoya qila olmaydi. Bunchalik amin bo'lmagan bo'lardim. Harakat qilmaguningcha bilib bo'lmaydi. Men senda jasorat borligini tan olaman. Ariel, xayrli tong, quyosh chiqdi. Tong otdi, Ariel, o'rningdan tur. Sevimli opang seni uyg'otish uchun keldi. Hali ham tongda uyg'onadigan odam emassan. Mayli, men seni tongi bo'sa bilan uyg'otaman. Ha, rostdan ham tong otdi. Hoy, opangga ham shunday yomon ish qilasanmi? Men uzr bo'sasini talab qilaman. Xayrli tong, bolalar, nonushta tayyor bo'ldi. Ovqat uchun rahmat. Ariel, bugun yana maxsus mashg'ulotlarga borasanmi? Ha, rejam shunday. Sen bunchalik ko'p ishlashing shart emas, chunki men sen to'liq farovon yashashing mumkin bo'lgan dunyoni yarataman. Bunga va'da beraman. Mayli, men endi ketaman. Ariel. Men undan xavotirdaman. O'sha kaltaklanib kelgan kundan beri kech qolyapti. Ariel nima qilayotganini yaxshi biladi. Lekin menimcha u senga buni ko'rsatmagan. Bu sandiq singan qilichlarga to'la. Nima uchun? Bularning barchasi Ariel har kuni ishlatadigan amaliy qilichlardir. Shunchalik ko'pmi? Uni yoshidagi bolalar bilan sparing qilish uning ichida chindan ham olov yoqqanga o'xshaydi. Qoyilmaqom. Sinf yo'qligi uni sekinlashtirmadi, u gullab yashnamoqda. Ha, to'g'ri. Lekin men Ariel uchun mehribonroq bo'lgan dunyoni yaratmoqchiman. Buni o'rganish uchun ataylab barcha zarbalarni qabul qilish chindan ham o'z samarasini berdi. Juft qilich zarbasi! Yaxshi, bu men tasavvur qilgandek bo'ldi. Bu nari, bu qandaydir katta maxluqmi? Nega u qishloqqa shunchalik yaqin? Men darhol qorovulni ogohlantirishim kerak. Bu bolami? Bo'lishi mumkin emas. Agar shunday bo'lsa, yordamga chaqirish uchun meni vaqtim yo'q. Hammasi joyida, men allaqachon yetarlicha kuchliman. Men boshqa jang qila olmayman. Bu Axiru, men mashg'ulot maydonchasida jang qilgan bola. Hobgoblin, ammo u hech qachon bunchalik yaqin kelmasdi. Qilich mashq qilish taxtasi. Tushunarli, u xuddi mendek mashq qilgan va maxluqlar buni payqagan bo'lsa kerak. Uni katta o'lchamini hisobga olgan holda bilagimga emas, oyog'imga e'tibor qaratishim kerak. Vaqt hamma narsa, uni yengishim uchun vaqtimni poylashim kerak. Hammasi tugadi, men qimirlay olmayman. Men shunday o'lamanmi? Meni kechiring, dada. Juft qilich zarbasi! Men o'ylaganimdek, vaqt va oyoqqa e'tibor asosiy narsa edi. Buni tushunganimdan xursandman. Bu sensan. Salom. Ilohiy himoyang tugadimi? Tezroq tiklanib olishing kerak. Muqaddas suying qayerda? Yaxshi, menikidan foydalanishing mumkin. Hoy, sen hozirgina qo'llagan texnika nima edi? Ha, darhol tuzalib bo'ldingmi? Bu seni muqaddas suving tufayli, shuning uchun rahmat. Buni unut, menga aytchi, bu nima edi? Juft qilich zarbasi. Ahmoq bo'lma. Juft qilich zarbasi murakkab harakat bo'lib, uni faqatgina mahoratga ega bo'lgan odamlar qila oladi. Albatta, bu murakkab, lekin shuning uchun ham men uni o'rganish uchun qo'shimcha kuch sarfladim. Nima? Men nimani nazarda tutayotganingni tushunmadim. Oddiy qilib aytganda, yetarli kuch va tezlikka ega bo'lgan har bir kishi vaqtni to'g'ri tanlay olsa buni qila oladi. Quvvat momentdan kelib chiqadi. Nima? Aslini olganda, buni tushunishimga sen sababchisan. Nima? Menmi? Jangimiz davomida bu mahoratni qayta-qayta ishlatding, shunday emasmi? Buni yaqindan ko'rish va boshdan kechirish orqali men buni o'rgandim. O'shandan beri men har kuni sen haqingda o'yladim. Nima? Buni aytish oson, lekin haqiqat unchalik oddiy emas. Lekin buni qilayotganingni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bunday ko'rinmasligim mumkin, lekin men yutkazishni yomon ko'raman. Shunday ekan, keyingi jangimizda g'alaba qozonishim uchun men qattiq mashq qildim va bu o'z samarasini berdi. Ha, yaxshi. Maqsading shu ekan, hozirni o'zida javob o'yinini o'tkazishga nima deysan? Ishonching komilmi? Sen meni hayotimni saqlab qolding va muqaddas suvingni berding. Bu men qilishim mumkin bo'lgan eng kam narsa. Senda juda kuchli burch hissi bor va ajablanarlisi yaxshi odamsan. Ajablanarlisi deysanmi? Qanday qo'pol? Qani, qo'lingdan nima kelishini ko'rsat. Juft qilich zarbasi! Men ikkala zarbam ham qaytarildi. Bu nimasi? Yaxshi. Hozirgi bu nima edi? Uchinchi zarba. Nima? Bu nomini eshitdingmi? Bu ikkita bo'lishi kerak. J U F T. Birdaniga bir juft hujumni yuborish. Bu sen uchun to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin men juft qilish zarbam mahoratga asoslanmagan. Shunday ekan, unda hech qanday cheklovlar yo'q. Qobiliyatimga qarab, buni istagancha o'zgartira olishim mumkin. To'g'risini aytsam, bu meni birinchi marta 3 ta zarbani yuborishim edi. Senga yana bir bor rahmat. Ishongim kelmayapti, lekin buni qilganimni o'zing ko'rding. Buni aytayotganim yo'q. Agar sen juft qilish zarbasidan foydalana olsang, seni sinfsizliging ham soxta. Aytmoqchi bo'lganim, sen texnikang haqiqiy qilichboznikidan kuchliroq bo'lishini iloji yo'q. Unda yana bir bor kim kuchliroq ekanligini sinab ko'ramizmi? Men aynan shunday qilmoqchiman. Bunday ko'rinmasligim mumkin, lekin yutkazishni yomon ko'raman. Xuddi men kabi. Men qilich ishlatishni otamdan o'rganganman, shuning uchun yutkazmayman. Ayniqsa bu sinf sizga. Men ham kuch sarfladim. Men diqqat bilan kuzatishim kerak. Mening qilichim unikidan tezroq. Uchinchi hujumdan ehtiyot bo'laman. Juft qilich zarbasi. U tez. Bu tanish tuyuladi, shunday emasmi? Faqat o'rnimiz almashgan. Sendan bir narsani so'rayman. Nega bu safar sening qiliching tezroq edi? Ilgari menga yengil qaraganmiding? Albatta unday emas. Aytganimdek, hammasi sen tufayli. Yaxshilangan egizak qilich zarbasini yaqindan ko'rganimdan so'ng men tebranishlarni sozladim va uni yaxshiladim. Jin ursin. Men g'alaba qozondim. Buni eshitdingmi, azizim? Evansning kichkintoyi bugun Bresciaga yo'l oldi. Ha, o'sha Areldan bir yosh kattani aytyapsanmi? Ha, bu o'sha bola. Oyi, Brescia nima? U yerni ular qilichlar shahri deb atashadi. Onam uzoq vaqt oldin u yerda ishlagan edi. Rostdanmi? Men turmush qurishdan oldin gildiyada bo'lganman va u yerda deyarli har kun qilich silkitardim. Juda yaxshi vaqtlar edi. Hammamiz bir-birimizga yaxshi bo'lishimizga yordam berganmiz. Brescia, men u yerga bormoqchiman. Sinfsiz holatimda qanchalik kuchli bo'la olaman? Buni bilmoqchiman. Anime anibro.uz sayti uchun o'zbek tiliga o'girildi. 果てしなく続く空その広さにああ決意がひるむこのままじゃ嫌なんだそう言ってこぎ出した誓いは揺れない当たり外れで価値を決めるなよ僕だけの道で僕を生きていけ。